Hammaga assalomu alaykum, do'stlar. 2400 kvadrat metr natural ko'chmas mulkimiz sotuvga chiqdi. Lokatsiyamiz Urganch Shavat yo'li, MMS заправка ni yanında, G'alabani 5 kilometrindamiz. Orientirimiz MMS заправка bo'ladi. Bunda yana benzin заправка mizni orqa tarafidan o'tamiz. Qani, ketdik, layklarni bosib kuzatinglar, yaqinlar ulashib beringlar, do'stlar. Обзор ni qilib chiqamiz. Yurtdoshlar, katta yo'l bo'yidan kirib keldik. Shuning 43 metr, 56 metr eni bo'ladi. Bu yon tomondan ham darvoza ochsa bo'ladi, ya'ni girish chiqish ход larini qurilish ham etsa bo'ladi ekan, yurtdoshlar. Zo'r lokatsiya, katta yo'lni bo'yindamiz. Keling. G'alabani 5 kilometr. Shuningdek 43, arginina 56 metr bo'ladi. Kuzatishni davom etinglar, yurtdoshlar, birga tanishamiz. Yon tomonida mana ko'rib turganingizdek огород lar, bu yerdan ham foydalansa bo'ladi. Ichkari qismida hozir guvohi bo'lasizlar, даже foydalanilgan ham yeridan shaliq ham ekilgan ekan, yurtdoshlar. Ferma qilaman deysizlarmi, ishlab chiqarish, какой-то bir biznes qilaman deysizlarmi, zavod, fabrika quraman deysizlarmi? Zo'r lokatsiya, girish chiqish ход lar ham keng bo'ladi. Transportlar yo'lning ustida, aholi yashash joyiga yaqinroq. Qani, ketdik. Shunning ko'rinishida угловой joy, do'stlar. Buni xohlasangizlar bu yoqdan yo'llar ham ochib, полный girish chiqish qismlarini sozlasangizlar ham bo'ladi. Ishlab chiqarish deysizlarmi, aytib o'tganimizdek zavod deysizlarmi, ferma qilaman deganlar ham dim zo'r. Yaqinlar ulashinglar, bundan bir ход lari bor. Hozir biza anavi endi 42 53 deyilgandan kengligini ko'rib turibsizlar. Ana shundan kirib обзор ni qilamiz. Qani, ketdik. Oldinlarida motizlari bor ekan, yurtdoshlar. Mana. Bu yerdan chiqish kirish ход lari bor. Foydalanib turilgan narsa, yurtdoshlar, yaqinlarga ulashinglar, zo'r narsa. Bismillah, kiramiz. Bu yerni bosirib qo'yibdilar. Bu yoqda bir xonasi, endi qarovul xonasi bo'lgan. Bu yerda hozircha sholini qo'yib qo'yibdilar. Endi bu yer pollangan, yurtdoshlar. Yine отопление ham qilingan ekan bu yerda shu vaqtida. Foydalanib turilgan narsa, yaqinlar bilashinglar. Bu yoqda qarazmi, bir narsalar bor. Yine bu yeri qurilish qilingan zonasi. Bu tomonda mana отдельный забор lar bilan o'rab. Xullas, kelasizlar, ko'rasizlar, mulk egasi bilan kelishasizlar. Bu yana 42 metr bo'ladi. Bismillah. Ining, do'stlar. Kengligini ko'ringlar bu. Katta площадь. Beri aytganimdek, ya aytib o'tdim, shalom ekkan ekanlar beri. Yer ham соответствующий. Endi mol boqqanlaringdan bir ajoyib bo'ladi inshaalloh. Yaqinlarga ulashinglar buni, narxi arzon narxda chiqdi. Qimmat emas. Bu yerda bir kichkina ko'lcha qilib qo'yganlar, baliq yerib o'zlari keyfini. Banda qaritalar yotibdi. Mol boqilgan bu yerda, do'stlar. Shu bir ferma bo'lgan bu. Ining. Ko'rib turibsiz. Katta yo'lni bo'yini adım yaqin. Ana shu ana центральный mana shu o'tib turgan yer yo'l bo'ladi. Ana shu yo'l bo'ladi центральный. Xullas, bahasini yine ekranda yozdik. Eni, bo'yini, конкретный размер larini ham yozdik. Ko'rishingiz mumkin. Yaqinlarga ulashasizlar degan umiddaman. Потому что bu narsa kamdan kam chiqadi. Bu lokatsiyalarda u baho to'g'risi qiyinroq. Yo'lda yonda turar qilingan bir yer o'rnilarni o'zini 400 kvadratini aytib o'tiribdilar bu baho. Keldik, bu yoqni стройка qilingan, foydalanilgan. Aytib o'tganim bu, do'stlar. Bundan ход ochsangizlar, ya katta yo'ldan kirib kelish, центральный yo'lga qaratib o'zgarish qilsa bo'ladi. Hujjatlarına keladigan bo'lsak, 100% soz. Xudo xohlasa, ustunda kelishiladigan yer ham bor ekan, do'stlar. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Xalqimizga ishining yangiliklarni taqdim qilib boraveramiz. Duoda bo'linglar. Sizlarni izlagan ko'chmas mulklaringizni ham Alloh taolo bizlarga nasib etsin, sababchi bo'lishlikni. Omon bo'ling. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr. Salomat bo'ling.